Yetti uxlab tushimga kirmagan ishlar bo'lsa, tasodif qodir ne ishlarga. Mana bugun ham uzoq o'tmishdan bir hodisa ro'y berdi birdan. Ulkan temir qush falakdan davom etardi parvozda. Men ko'zlar bilan qarasam, sen axir sen o'sha mening uyqusiz tunlarim, axir sen o'sha yozu kuz qish bahorim, axir sen o'sha avval qanotlar